Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim bundan bir necha oy oldin sizlar bilan birgalikda yaratgan kompozitsiyalarimiz haqida bo'ladi. Bu gullarimizni hammasini bittadan ekkan edik. Bu yerda bir nechta sansevieria gullarimiz bor, kaktusimiz bor, epifilum bor va xavortiya gulini ekkan edik. Hozir bularni sizga holatini yaqindan tanishtiraman va ozgina bu kompozitsiyamizga o'zgartirish kiritamiz. Sababi bu yerdan kaktuslarni chiqarmasak, kaktuslarimiz bu yerda xunuklashib ketyapti. Sababi soyada qolib ketdi. Kaktuslar quyoshni yaxshi ko'radigan o'simlik hisoblanadi. O'shaning uchun quyosh yaxshiroq tushadigan, yorug'lik ko'proq tushadigan joyda o'ssa chiroyli bo'lib o'sadi. Hozir bular soyada qolib ketganligi uchun qomatlari juda ham buzilib ketdi. Mana hozir yaqinroqdan ko'rsataman. O'zi aslida bu tuvagimizni polni ochib, boshqa kashboga tuvakka ekmoqchi edim. Lekin o'ylab qarasam, sansevieriyalarim juda ham chiroyli holatda o'syapti. Mana yaqinroqdan ko'rsataman. Bularni bittadan ekkan edim. Hammasi yonidan detka berdi. Bu detkachasi. Mana buni ham bitta ekkan edim bu yerda. 3ta 4ta detkacha bo'lib ko'payib ketdi. Mana bularni ham bittadan ekkan edim. Bular ham ko'rib turganingizdek pishni bo'lib o'sib ketdi. Xullas, bularga juda ham yoqyapti bu tuvak. Hatto mana bu o'rganim ham tagidan bolachalar berib ketgan. Yaxshisi buni shunday tuvagida qoldiraman. Faqat yana kaktuslarni chiqarib olaman. Kaktuslarimiz bunaqa chuqur ekilmagan. Sekingina chiqarib olamiz. Hoppa. Mana. Tomirlari unaqa ko'p bo'lmaydi kaktuslarni, kamgina. Mana shunaqa holatga kelib qolgan. Buni ekkanimda juda ham chiroyli holatda edi. Quyosh tegmaganligi uchun, soyada qolib ketganligi uchun gullarni soyasida mana shunaqa xunuklashib o'sib ketdi. Bu birinchisi. Endi ikkinchisini ham chiqarib olamiz. Oy, mana buni qarang. Odamcha. Bu yerda bitta qo'li bo'lganda, oyog'i, qo'li bor odamcha bo'lardi. Buni qarang, qanaqa xunuklashib qolgan bu ham. Xavortiya gulimizni holati afsuski shunaqa holatga kelib qoldi. Bu yaqindagina shunaqa bo'ldi. Hatto mana bargini boya chiqarib qo'ygan edim. Mana shuni bargi shu. Bu umuman quyoshni ko'rmadi, bo'yi o'sib ketaverdi, lekin quyosh nuri tegmaganligi uchun mana shunaqa qurib qoldi. Epifilum gulini tegmayman, qoldiraman o'zida. Menimcha bu yoqda yana bitta kaktuschani qoldiribmiz. Mana. Bittasini qo'lchasi yoki oyoqchasi uzilib tushgan. Qolganiga teginmayman. O'zi bunga rejalarim bor edi to'g'risi. Men bu sansevieriyalarni alohida, bu sansevieriyalarni alohida ekib olib, ikkita tuvakka ajratish niyatida edim. Lekin o'ylab qarasam, agar ikkita tuvakka hozir ko'chiradigan bo'lsam, meni joyim yetmaydi. Joy ekonom bo'lishi uchun ham mana shunday qilib ekkan edim o'zi aslida. Shuning uchun mana shu holatda qoldiraman. Faqatgina ustiga ozgina unumdor tuproq solaman. Chunki har safar suv quyilganda tuprog'i kamaygan, tomirlari ochilib qolgan sansevieriyalarni agar ko'rinayotgan bo'lsa, juda ham yuza qismda bo'lib qolgan. Tuprog'i ancha bosilib ketgan. Shuning uchun kamgina unumdor tuproq solib qo'yaman. Tuprog'imizni mana shunday tuproqqa solamiz, aralashtiramiz. Qarang, bu yerda universal tuproq.
Sialet, keramzet va drevesni ugl. Mana shularni qorishtirib, aralashtirib gulimizni ekib olamiz. Ya'ni ekilgan gulimizni ustiga dabavka qilamiz. Endi menimcha har doim sialetdan foydalansam kerak, agar topolsam yana. Chunki sialet minerallarga boyitilgan tosh hisoblanadi. Bu gullarimizga juda ham yoqadi. Xohlasangiz sialetni o'ziga eksangiz ham bo'ladi gulingizni, xohlasangiz aralashtirib bersangiz ham bo'ladi. Aytgancha buni tuprog'ini shirin qilish uchun ozgina asmakot ham aralashtirib yuboraman. Mana shuncha yetadi. Menimcha juda ham zo'r tuproq bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Qani ularga bir solaylikcha bir o'zgarsin, chiroyli bo'lib, xudo xohlasa maza qilishsin gullarim. Sansevieriyalar juda ham biyor gul hisoblanadi. Bularga pachta qaramayman desam ham bo'ladi. Umuman o'xot qilmayman bularni. Faqat bularga yorug' joy, vaqtida suv va sprey qilib tursangiz bo'ldi. O'zi boshqa nima ham kerak, to'g'rimi? O'zi boshqa hech narsa ham kerak emas. O'zi hamma gullarga shunaqa. Ko'pchilik so'raydi, qanaqa o'xot qilsam bo'ladi, nima qilsam bo'ladi deb. Telegram kanallarimizda har xil gullarni rasmini tashlaydi yoki bo'lmasam maslahat so'raydi. O'zi hamma gullarni parvarishi bir xil. Yorug' joy, tagi qurishiga qarab suv, yuqori namlik, sprey qilish va vaqtida udobrenyalar berish. 15 kun, 20 kunda udobrenyalar berish. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas menimcha. 15 kun, 20 kunda udobrenya bergandan keyin bir oyda bir marta yoki bo'lmasa 2 oyda bir marta gullarni ochiq dush qilish. Vannaga olib kirasiz. Iliqdan issiqroq bo'lgan suvda badanni kuydirmaydigan darajada qilib belgilab olasizda. O'shandaqa suvda cho'miltirib olasiz. Kaktusni tikoni kirgan ekan qo'limga. Og'ritayapti. Mana o'rtoqlar. Menimcha bo'ldi. Bu yerga hech narsa ekmayman. Bularga detkachalar uyg'onishi uchun joy bo'lsin. Bularni bezovta qilmasdan shu holatda qoldiraman. Ko'raylikchi, endi bunaqa shirin tuproqdan keyin qanaqa bo'lib o'zgarar ekan gulimiz. Hozir suv beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Qani suvni ichsin. Mana endi o'zgarishini ko'ramiz. Bechora yaxshigina chanqagan edi. Maza qilib suv ichdi mana. Sialet o'zidan ovoz chiqaryapti. Sialet shunaqa narsa, o'ziga namlikni tortib oladi va gulga qachonki namlik kerak bo'lganda shu namlik bilan ta'minlab turadi. Shunisi yaxshi. Chiritib ham yubormaydi tomirlarini, namlikni oshirib yuborib. Ham minerallarga boyitilgan gullarimizga kerakli bo'lgan barcha minerallarni berib turadi. Bu bo'ldi. Endi kaktusimizni nima qilamiz? Yo'q, bu bo'lgani yo'q. Bunga sprey ham qilib qo'yishimiz kerak.
sansevieriyani qarang, qanaqa chiroyli bo'lib o'syapti. Xoshiyalarni qarang. Allohning mo'jizasi. Buni qarang. Tёмный yashil, chekkasida sariq. Mana bularga ochiqroq rangda hozircha. Bular ham shunaqa tёмный rangga o'zgaradi. Bular yangi chiqqanligi uchun, detka bo'lganligi uchun endi o'zgarib boshlagan, mana qarang, tёмный bo'lib. Juda ham ajoyib sortdi. Yaqinroqdan ko'rsatay. Mana. Men bunisi yaqinda chiqargan detkasi, barkchasi bu holi bulardek bo'lib tёмный bo'lgani yo'q. Qarang, qanaqa chiroyli. Ayniqsa ham suv sepilgandan keyin juda ham chiroyli ko'rinib qoldi. Tanasini qarang, qanaqa chiroyli. Alloh buyuk rassom. Tan bermasdan ilojimiz yo'q. Bo'ldi. Endi navbat kaktuslarga. To'g'risini tan olgan yaxshi, kaktuslarni umuman xohlamayman. Bular har doim gullarimga ishlov berayotganimda menga zarar beradi. Hozir ham mana barmog'imga tikoni qadaldi. Bir kishi aytdi menga, Shukrona opa, nima uchun uyingizda kaktuslaringiz yo'q deb so'ragandi. Bu kaktusni olishdan oldin. U qo'shnim edi. Bilmadim dedim. Kaktuslarni xohlamayman nimagadir desam, yo'q, bekor qilasiz, kaktus boqing uyingizda. Suq tegmaydi, ko'z tegmaydi deb menga maslahat berdi. Men aynan shu ko'z tegmasligi uchun, suq tegmasligi uchun olganim yo'q bu kaktusni. Andijonga borganimda formasi yoqib qoldi, o'shaning uchun olgan edim. Lekin bu kaktuslarni endi bitta tuvakka ekamanda kun bo'yi kompyuterni oldida o'tiradigan kursdoshim bor, o'shanga sovg'a qilaman. Men suq, ko'z degan narsalar bor, to'g'ri, suq bor, ko'z bor, lekin kaktus himoya qiladi deb o'ylamayman. Hamma narsa Allohdan. Allohni o'zi asrasin bizlarni suq, ko'z, balo qazolardan. Bular oddiy o'simlik men uchun. Shuning uchun bunga, bu gapga ishonmaganligim uchun ham mana shu kaktusdan qutulmoqchiman. Muhammad Mustafa ushlab olishidan qo'rqaman. O'zimni qo'limga kirib ketishidan qo'rqaman. Farzandlarimga zarar berib qo'yishdan qo'rqaman. Meni uyimda bunaqa bo'lib, xor bo'lib turgandan ko'ra yaxshisi kimgadir foydasi tegsin. Hozir buni ham ekib olamiz. Bu kaktuslarga mana shu tuvakchani topib keldim. Hozir tuprog'imizdan solamiz. Tagiga katta-katta fialetdan ozroq sovorsak drenaj o'rnida bo'ladi. Mana, savoldim. Bismillahir rahmanir rahim. Endi buni sekingina ekib olishimiz kerak. Ay ay ay. Mana shunday qilib joylay. Chuqur ekilib ketdi deyotgandirsiz balkim. Lekin buni ay tomir yo'qligini hisobga olsak, bu tomirni ko'mganimiz bilan tuproqqa ushlab tura olmaydi, og'nab ketadi. Shuning uchun tuvakka ozgina suyanib turishligi uchun, o'zini tik holatda ushlab turishi uchun ozgina chuqurroq qilib ekaman. Mana. Mana shunday qilib joylashtiray. Keyin shu qo'lchasini ham oldim mana. Mana shunday qilib va yonlariga detkachalarni oxirroqda. Bu kaktusni kursdoshimga sovg'a qilsam,
rosa xursand bo'lib qoladi. Oldin ham ishxonasiga bir nechta gullarni sovg'a qilgandim. Meni kanalimni muntazam ravishda kuzatib boradigan o'rtog'im. O'sha o'rtog'imga sovg'a bo'la qolsin shu kaktus. Ko'zlarini nurini himoya qilsin kompyuterdagi nuridan. Kaktusni foydali tomoni shu nurni qaytaradi. Hozir suv solganimizdan keyin yana bosiladi tuprog'i. Juda ham chuqur ekilib ketdi deb o'ylamang. Buni tagini chiroyli rang-barang toshlar bilan bezab qo'ysa ham chiroyli turadi. Даже mana shu fiolet bilan bezab qo'ysa ham bo'ladi. Ham gullarga ham gullarga foydasi bor. Ham chiroyli bo'lib turadi. Rang-barang toshim bo'lganda tosh bilan bezab berardim. Lekin dan yo'q. Mana shunday qilib ikki olamiz. Hozir suv olib kelaman. Menimcha endi yaxshi bo'lib o'ssa kerak. Bitta to'yintirib suv beramiz. Shu bilan keyin chanqatib suv beriladi. Hoppa, mana tagidan suv chiqdi. Chiroyligina bo'lib qoldi. Muhammad Mustafa hozir yangi qiliq chiqargan barglarni ushlab ko'radigan bo'lgan gullarni bargini ushlab ko'radi, lekin uzib olmaydi. Aynan borib ushlab ko'radigan bo'lgan. Shuning uchun mana shundan qo'rqdim. Mana o'rtoqlar. Endi bularni chekkaga olamiz. Gulimizni tagiga kichkinagina tarelkacha topib qo'yishim kerak, bo'lmasa gulni berishga beribsan, tarelkasini bermabsan deb qolmasin. Keling, shuni chiroyli qilib bezatib, keyin beray. Mana keramzit fioletlar bilan bezab chiqaman. Ko'p bo'lishi shart emas, har joyiga qo'yib chiqsam ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Voy. Tushib ketdi. Menimcha bo'ldi. Juda ham chiroyli bo'lib ketsa, bergim kelmay qolishi mumkin. Desam. Hazil. Endi atadimmi? Ataganimdan keyin beraman, boshqa ilojim yo'q. Videorolikimni yakunlasam ham bo'ladi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.